Ma'lumotlarga qaraganda Farg'ona viloyati iqtisodiyotiga investitsiyalar kiritish bo'yicha eng katta kapital oqimi Xitoy Xalq Respublikasi ulushiga to'g'ri kelmoqda va kiritilgan investitsiyalarning asosiy qismi to'qimachilik, neft va gaz, qurilish materiallari ishlab chiqarish, elektrotexnika sanoati, xizmat ko'rsatish sohalaridagi investitsiya loyihalarini amalga oshirishga qaratilgan. Muhimi, davlatimiz rahbarining xorijiy mamlakatlarga tashrifi davomida savdo-iqtisodiy aloqalar, investitsiyalarni jalb etish borasida ilgari surgan tashabbuslari bu o'sish ko'rsatkichlari yuqori bo'lishini ta'minlamoqda. Aytaylik, Qo'qon erkin iqtisodiy zonasi hududidagi korxonalarda ham xorij kapitali asosida yangi ishlab chiqarish korxonalari soni ortayapti. Davlatimiz rahbarining mamlakatimiz iqtisodiyot tizimida sanoatlashuv jarayonlarini jadallashtirish bo'yicha ilgari surgan tashabbuslarning yorqin namunasi Qo'qon erkin iqtisodiy zonasi faoliyatining tashkil etilgani sanaladi albatta. Qurilish materiallari ishlab chiqarishga xususlashgan, erkin iqtisodiy zonaning 3 ko'prik tumani hududida joylashgan BNBM Building chet el korxonasi o'tgan yil o'zining birinchi bosqichdagi loyihasini ishga tushirdi. Kompaniyamizning jahon bozoriga chiqish dasturi doirasida Markaziy Osiyo bozorini to'liq o'rganib chiqqach, biz O'zbekistonda eng yirik va ilg'or gipsokarton ishlab chiqarish liniyasini qurishga qaror qildik. Ushbu loyihani amalga oshirishga kompaniyamiz 2019-yilda kirishib, 2023 yilning iyun oyida yakunlangan va iyul oyida rasman gipsokarton ishlab chiqarishni boshlagan. Kelajakda yashil texnologiya, sifatli hayot tamoyiliga amal qilgan holda biz mustaqil ravishda BNBMni jahon andozalari darajasidagi korporatsiya qurish, O'zbekiston gipsokarton sanoati rivojlanishini yuqori sifatli mahsulotlar bilan qo'llab-quvvatlash hamda mahalliy kompaniyalar bilan integratsiyani jadallashtirishga xizmat qilamiz. Mazkur loyiha doirasida chetdan import qilingan texnologik asbob-uskunalar, ehtiyot qismlar va xom ashyo tovarlari Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasining Qo'qon tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona posti xodimlari tomonidan tez va sifatli bojxona nazorati va rasmiylashtiruvidan o'tkazilishi ta'minlandi. O'zbekiston Respublikasi hamda Xitoy Xalq Respublikasi o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlar yildan yilga oshib bormoqda. Buni Farg'ona viloyati misolida ko'radigan bo'lsak, 2023 yil davomida Xitoy Xalq Respublikasi bilan 560 million dollarlik tashqi savdo aylanmasi amalga oshirilgan. Bu Farg'ona viloyati tashqi savdo aylanmasini 30%dan oshiq ulushini tashkil etmoqda. 2023 yilda Xitoy Xalq Respublikasidan investitsion loyihalar doirasida import qilingan texnologik asbob-uskunalar hamda xomashyolarga 500 milliard so'mdan ortiq imtiyozlar qo'llanilgan. 2023 yilda Xitoy Xalq Respublikasidan investitsion loyihalar doirasida import qilingan texnologik asbob-uskunalar va xomashyolarga 500 milliard so'm imtiyozlar qo'llanilgan. Ya'ni bu qo'llanilgan imtiyoz summalari investorlar ixtiyorida qolgan. Bu esa o'z navbatida kelgusi yillarda amalga oshiruvchi invest loyihalar uchun xizmat qiladi. Investitsion loyihasi doirasida olib kelinayotgan texnologik asbob-uskunalar, ularni butlovchi buyumlari va xomashyolar soddalashtirilgan tartibda bojxona nazorati rasmiylashtirilgan o'tkazilib, tezkorlik bilan ishlab chiqarishga yo'naltirilmoqda. Bundan tashqari, boshqarma tarkibiy tuzilma rahbarlari tomonidan muntazam tadbirkor bilan bevosita korxonada uchrashuvlar tashkil etilib, ularning muammolari o'rganilib, amaliy yordam ko'rsatib kelinmoqda. Bu kabi berilayotgan imtiyozlar investorlarni ruhlantirib, yangi loyihalarni amalga oshirish imkonini bermoqda. Tadbirkorlar bilan joyiga chiqqan holda bojxona hududida qayta ishlash, bojxona rejimi yuzasidan berilgan imtiyozlar to'liq tushuntirib o'tildi. Ushbu bojxona rejimida qayta ishlangandan so'ng tayyor bo'ladigan mahsulotlarni eksport qilish, reeksport qilish yuzasidan beriladigan imtiyozlar ham to'liq tushuntirib o'tildi. Ushbu korxona tomonidan tashkil qilinayotgan yangi qurilish materiallari ishlab chiqarish investitsiya loyihasi bilan to'liq tanishib chiqdik. Ushbu korxonaga olib kelinadigan qo'shimcha texnologik asbob-uskuna va dastgohlar yuzasidan bojxona to'lovlaridan beriladigan imtiyozlar bo'yicha to'liq ma'lumot berildi. Farg'ona bojxona boshqarmasi xodimlari loyihamizni qurishda bizga katta yordam berdi. Asbob-uskunalar, xom ashyo olib kirishda yuzaga kelgan muammolarni hal qildi. Hozirda ularning xizmatlari natijasida import va eksport ko'rsatkichlarimiz o'smoqda.
Gipsli quruq aralashmani qurishning navbatdagi ikkinchi bosqichiga 6 million AQSh dollari miqdorida sarmoya kiritilishi kutilmoqda va hozirda texnik iqtisodiy asoslash bosqichi amalga oshirilyapti. Kelajakda biz investitsiyalarni ko'paytirish va sanoatda yangi materiallarni ishlab chiqarish uchun yuqori resurslar va brendlarimizdan foydalanamiz. Prezidentimiz iqtisodiyotning real sektor vakillari tadbirkorlik subyektlarini doimo qo'llab-quvvatlaydi. Yurtimizda tadbirkorlar kuni belgilanishi, tadbirkorlar forumlarining o'tkazilishi fikrimizga dalil bo'la oladi. Har yil biznes vakillariga turli qulayliklar, preferensiya va imtiyozlar yaratilishi ham mamlakatimizda erkin iqtisodiyotning jadal rivojlanishiga bosh omil bo'lyapti. Mazkur imtiyoz va preferensiyalar esa Qo'qon erkin iqtisodiy zonasi hududida faoliyat yuritayotgan qo'shma korxonalarga nisbatan ham qo'llanilmoqda. Chunki O'zbekiston tadbirkorlarni e'zozlagan yurt, mamlakatimiz taraqqiyot strategiyasi ham iqtisodiyot real sektor vakillarini qo'llab-quvvatlash va ular faoliyatini rivojlantirish bilan ko'plab ijtimoiy masalalarga yechim topishni nazarda tutadi.